Vatan himoyasi uchun jon bermoq sharaf albatta. Shukrki bugun ham vatanimiz tinchligi, yurtimiz sarhadlari daxlsizligi uchun o'z jonidan kechishga tayyor mart o'g'lonlarimiz bor. Ular yodi xalqimiz, yaqinlari qalbida mangu yashaydi. Vatan himoyachilari kuni arafasida viloyatda ham mustaqillik yillarida o'z burchini o'tash chog'ida halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning oilalari holidan xabar olmoqda. Bunday xayrli ishni viloyatda O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Buxoro viloyat kengashi a'zolari boshlab berishdi. Kengash a'zolari shu kuni marhum harbiylar mayor Olimjon Aliqulov, leytenant Farrux Adilov, katta leytenant G'ulom Safarov, kapitan Xurshid Avezovlar xonadonlarda bo'lishib, oila a'zolari holidan xabar oldilar. Ularga esdalik sovg'alarini topshirdilar. Yurtimiz tinchligi va sarhadlarimiz daxlsizligi yo'lida aziz jonini ham ayamagan vatan o'g'lonlarining ko'rsatgan jasoratlari yana bir bor yodga olindi. Hayotdan ko'z yumgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolari bilan bo'lgan suhbatlarda ularning farzandlari ham otalarining matonati, mardligi va jasoratidan ruhlanib, kelajakda harbiylik kasbini tanlab, vatanga munosib farzandlar bo'lib ulg'ayishni niyat qilayotganlari qalblarni faxrga to'ldirdi. Nabirachalarimizni baxt kamolini ko'ring, shuningcha o'zsin ulg'aysin. Bolat yurtimiz, yurtboshimiz, xalqimiz unutmaydi. Qahramonlarimizdan faxrlanamiz. Tadbirda vatanparvar tashkiloti Buxoro viloyat kengashi raisi Rustam Bayozov va uning o'rinbosarlari hamda o'quv muassasalari boshliqlari, mudofa ishlari boshqarmasi boshliq o'rinbosari podpolkovnik Olim Tirkashev, mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi mayori Sayfullo Majidov hamda Milliy gvardiya viloyat bo'limi Buxoro garnizoni vakillari ishtirok etdilar. Mamlakatimiz xavfsizligi va hududiy yaxlitligi, jamiyatimiz tinchligi va totuvligi yo'lida jon bergan azizlarimiz, ona yurtiga sadoqat bilan xizmat qilgan harbiylarimiz xotirasi qalblarimizda mangu yashaydi.